Dasturimiz davom etadi. Is gazidan zaharlanishning oldini olish maqsadida Favqulodda vaziyatlar vazirligi ishchi guruhi tomonidan Nukus shahrida profilaktik tadbirlar tashkil etildi. Galdagi lavhamiz shu haqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari boshchiligidagi ishchi guruhlar Nukus shahridagi mahallalarda uyma-uy yurib, har bir xonadonning mora va isitish pechining o'rnatilishi, ularning sozligini tekshiruvdan o'tkazdilar. Qish mavsumida aholini is gazidan zaharlanish oqibatlaridan ogoh etish, yong'in va gaz havo aralashmasining chaqnashiga sabab bo'luvchi omillarni aniqlash va bartaraf etish eng birlamchi vazifalardan biri hisoblanadi. Aniqlangan muammolarning aksariyati ixtisoslashtirilgan tuzilmalarning ta'mirlash va tiklash guruhlari tomonidan bartaraf etilmoqda. Bozorlar, savdo markazlarida va boshqa gavjum joylarda turli xil favqulodda vaziyatlarning oldini olish qutqaruv bo'limi uchun yana bir muhim yo'nalishdir. Bu obyektlardagi buzilgan texnika xavfsizlik qoidalari qayta tartibga keltirilishi bilan bir qatorda Favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassislari tushuntirish ishlariga ham alohida e'tibor qaratmoqda. Yurtdoshlarimizga yong'in xavfi, is gazdan saqlanish, botulizm va boshqa salbiy hodisalar haqida batafsil ma'lumotlarni o'z ichiga olgan eslatma va bukletlar tarqatildi. Shuningdek, fuqarolarga birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan qanday qilib to'g'ri foydalanish kerakligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilyapti. Hozirgi vaqtda fuqarolar tomonidan so'q qavfsizlik qoidalarini amaliyoti, o'rt hamda ayriqcha jarayonlarning oldini olish bo'yicha profilaktik tushuntirish jumlari davom ettirilmoqda. O'rt qavfi yuqori bo'lgan fuqarolar ko'p to'planadigan o'rinlar, bozorlarda bir qator profilaktik uylanish jumlari olib borilyapti. Bu yerlarda o'rt qavfsizlik qoidalarini amaliyoti bo'yicha ham tushuntirish jumlarini berib bormoqdamiz. Qutqaruvchilarning yosh avlodi bilan muntazam uchrashuvlar. Bu malakali kadrlar tayyorlashda juda muhim bo'g'in. Favqulodda vaziyatlar vazirligining Qoraqalpog'iston hududiy boshqarmasi rahbariyati yangi ish boshlagan xodimlarga qanday xizmat ko'rsatish va nimalarga alohida e'tibor berish kerakligini eslatib o'tishdi.